Do'stlar. Sizlar bilan Malfasir. Bugun Granny 3 o'yinini davom ettiramiz. Slenderaga qarshiman. Yana bo'lmoqdaman. To'xtanglar-da, hamma o'yinni o'ynab chiqayman. Boshqa narsa haqida video olmoqchi edim. Mana shu haqida video olaman deb Grannyga kirib ketgan ekanman. Penaltilar seriyasi. Realga qarshi Barsa. Meni do'stlar kommentda yozasizlar, Real yoki Barsa. Do'stlar kommentga yozinglar. Men o'zlarimiz yaxshi ko'rgan Real Madrid. İspaniya qani? İspaniya ligasi. Ye, onlar Real emas, menda Real. Barsa. Biz Garsiyalar hammasini yoyamiz. Do'stlar kommentga yozib qo'yasizlar. Barsani o'lgidek yomon ko'raman. Vini Junior, Rapiya, Lopes deyapti. Ularda Молодец Kurtua. Bizada Kurtua bor, ularda Garsiya. Kylian. O'zlari har doimgidek Kylian Mbappe urdi. Jahon chempionat ligasi-ku. Shuning uchun bunaqa ko'rsatyapti-da. Shunaqa bo'lardi. Bellingham. Ketdi Bellingham. Do'stlar, u umuman ham gol urolmadi. Lamin Yamal urishi mumkin. Aytdim, ko'radi. Lewandowski urishi mumkin-da. Arda Güler. Garsiya nima bo'lyapti? To'g'ri bir. Xullas do'stlar, birinchi marta eng yomon ko'radigan uni bilmoqchiman. Eng yomon ko'radigan klubim. Ko'rayotgan ko'p bo'lardi video olmasam. Давай. Lopes deb Kurtuaga qarshi Lopes. Yashashlardan Lopes. Barsa chiqoqdim. Vini Junior, Rabiya deb ketyapti-yu bu yog'i. Ferlana. Kim u? Ferlana Ferlan. Haligacha tushunmadim. Kylian mana shu tarafga ketyapti. Aldashdi bizlarni. Hozircha ikkalamiz ham Lamin Yamal. Menga qarab tepyapti, qaysi tarafga tepsin? Chapga tepyapti o'ylayman, xuddi bo'yi kichkinada Bellingham. Bo'ying katta, Barsa chichib qo'y. Rafinha, Alisson. Kurtuan bo'yini qarasin, Rafinha 16. Bolas Garcia, oxiringi Pedri, Led, Menish, Afeleleya, Espontomanto, Valverde, ay, Valverde ham urdi. Libidum, Megede, B, Kabakotraso. Niderlandiya menga farqi yo'q. Qaytarsam bo'ldi, Chouameni. Ismiga tushunmay so'ynagichlar bor bo'lsa, uni shu ismiga tushunmasalar, Chuamini, Uchin deb yozaman shuni. Kante, Kunde. Kunde, ha, Kunde ekan. Hali qo'ldan berganimiz yo'q. Hali eng qiyinlari oldinda. Va ismi ko'pda, kommentariyga yozib qo'ying. Kun bemalol va gul. Erikerk. Mana shu. Qaytarib bir marta bo'lsa ham, chichqo. Karazela bir bala. Valde. Balde ekan, Balde. Balde 3-raqamdagi futbolchi Balde. Ispaniyalik 3-raqamda Rudiger. Rudiger u qaytardi. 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 Ne ularda Vini, Mbappe, Bellingham. Xullas, boshqa buni Alexander Arnold, ha, bo'ldi. Xullas, penalti seriyasida yutdim men. Ko'ryapsizlar, endi O'zbekistonga qarshi Portugaliya. Bo'ynicha og'ir O'zbekiston muvaffaqiyat. Chunki endi do'stlar, O'zbekiston jahon chempionatida o'tkazib qo'ygan edi. Shuning uchun endi alamimizni olamiz Portugaliyadan. Endi ko'plar Portugaliyani yaxshi ko'rardi-ku. O'zbekiston jahon chempionatidan keyin o'ynagandan keyin yaxshi ko'rmay qoldilaringga kommentda yozib beringiz. Yaxshi ko'raman. Вообще yaxshi ko'rmay qoldim. Hali ko'rasan, penalti seriyasida Ronaldo qariyangni bildirasan. Hamidovma. Let's go. 75. Ronaldo yetdi, gol urishga ketdi. Молодец, darvozabon. Ronaldo nima bo'lyapti? Shomurodov devadi bizlarga. Gol urib beradi bizlarga Shomurodov. Uhu. Bruno Fernandes. Ruben Dias, Salinas. Ha, Ronaldo nima bo'lyapti? Nima bu bir raqam kiyadi? Ya qo'rqmasdan tevaman. Menga qo'rqmasdan tevaman. Vitinha. Bir marta urdim endi 2-1. Ole bir. Ole, Masharipov. Mozgovay tepsin, mozgovay. Lapillayapti. Lapillayapti. Biz men anavda Lamin Yamal yo'q. Nima bo'lyapti Portugaliya? Endi kang yo'q, ani kang endi alamiz olib olamiz hozir. Kang yo'q. Kang yo'q qayerda turardi? Davlatlarda qidirib ko'raylikchi. Shularda kang yo'q, ani kang yo'q turardi. Kang yo'q turardi. Bu yerda turmasa kerak kangni. Bir payt, bir zamonlar ko'rib qoluvdim shu yerda. To'xtaydi. Shu yerda kang yo'q qani. Ruxsatdan berizlar, kang yo'q. Bu yerda shu mana kang yo'q. Kangu. Hammasi qora botirma nima bila? Negrlar oilasi. Kangu. Lekin darvozabonlari ham juda ham yaxshi do'stlar. Bruno Fernandes, Ruben Dias, Ladies. Shu alamni olsam video tugaydi. Epsik. Kanada. Dias, Ruben Dias, Salinas. Evet. Posisyon. Kayinga o'tkazib o'tiribdi endi. Alamiz zo'rni olamiz. Keyingi videoda esa Kolumbiyadan Kanadaga. Hali ko'rasan men qanchalik kuchli. Bitta urganga maqtanib qo'yma. Bo'ldi, o'zi o'yin tugadi do'stlar. Biz do'stlar shu o'yin tugadi. Va sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta obuna, like qo'ying. Xayr.